Piyoz bugun yangi tushgan kottejlarda. Ishlarimiz boshlandi. Yangi tushgan kottejlarimiz juda chiroyli bo'lib qolyapti. Ko'chalarimizda ishlar qizg'in. Piyoz piyoda shu akamiz ehson qilib bostiryapti ekan, ko'chani bostiryapti, mana xizmatidan akamiz. Bu akamiz ehson qilmoqchi bo'lganlar aloqa chiqib rostlamasdan qilib asfalt bostirib.